Sen bana şefkat kıl. Utanamam, men gerahmin kesin. Senin yaşaşı hakkın yok. Simba, Simba, mende ayıp yok. Hammasiga ana u sirtonlar sababchi. Seni haqiqiy dushmanlaring o'shalar. Hamma ay sirtonlarda. Shulardan chiqqanda Mufasani o'ldirish fikri. Senga ishonishim kerak. Pichoqqacha menga aytgan hamma gaplaring yolg'on bo'lib chiqdi-ku. Meni nima qilmoqchisan, jiyan? O'z jigaring amakingni o'ldirishga qo'ling bormi, taqa shunday emasmi? Yo'q, Skar. Men senga o'xshagan emasman. Simba, rahmat. Sen juda olijanobsan, jiyan. Senga qanday minnatdorchilik izhor etsam ekan, ha? Agar xohlasang, mayli, o'ldir meni, o'ldir. Yo'qol bu yerdan. Tezroq qorayni o'chir, Skar. Hech qachon qaytib kela ko'rma. Albatta. Qirol amri bog'ichi. Siz aytganingizday bo'la qolsin, a'lo hazratlari. Do'stlarim! Do'stlarim? Hozirda buni dushman deb sotuvdi shekilli. Ha, men ham eshitdim. Yo'q! Hozir sizlarga hammasini tushuntirib beraman. Yo'q! Gapimni eshitinglar! Yo'q! Menda ayb yo'q!